Devam etmemiz. Nihoyat ki 2023 yılda Surxondaryoda amalga oshirilgan islohotlar viloyat ijtimoiy-iqtisodiy taraqqiyotining asosiy ko'rsatkichlarida o'z ifodasini topdi. Bugungi o'zgarishlar samarasini har bir vohalik avvalo o'zi, oilasining hayoti misolida his etayapti. Buni shahar va qishloqlarning qiyofasi yangilanayotganida ham ko'rish mumkin. Yakunlangan 2023 yılda Surxondaryo viloyatining yalpi hududiy mahsulot hajmi 67.7 trilyon so'mni tashkil etib, o'sish sur'ati 105.2%ga yetgan. Jumladan sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi o'tgan yilga nisbatan 107.2%ga, qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirish 104.2%ga, qurilish ishlari 106.2%ga o'sgan. Angor tumanida avval viloyatda bo'lmagan charmdan poyabzal va charmattorlik mahsulotlari ishlab chiqarish korxonasi ish boshladi. Ushbu loyiha davlatimiz rahbarining Surxondaryoga qilgan tashrifi chog'ida foydalanishga topshirildi. Umumiy qiymati 23 million dollar bo'lgan loyiha asosida yiliga 1.2 million kvadrat metr tayyor charm, 450 ming juft poyabzal, 250 ming dona charmattorlik mahsulotlari, 5 ming tonna jelatin ishlab chiqariladi. Zavodimiz 4 hektar joyda. Hozircha 224 ming metr kvadratında teri zavodimiz var. 4 gektar hududni egallagan korxonamizda hozirgi paytda 2000 metrdan ortiq maydonda terini tozalash uskunalari o'rnatilgan. 2024 yilda 16 ming metr kvadrat maydonda oyoq kiyim ishlab chiqarish korxonasini qurmoqchimiz. Hozirda hindistonlik mijozlarimiz bor. Qolaversa, Portugaliya bilan shartnoma imzolaganmiz. 2023 yilda suv tanqisligiga qaramasdan viloyat mirishkorlarining mashaqqatli mehnati evaziga mol hosil olindi. Bundan tashqari hududlarda foydalanilmay turgan yerlar o'zlashtirildi. Xususan Jarqo'rg'on va Qumqo'rg'on tumanlarida kartoshka ishlikni rivojlantirish maqsadida bugunga qadar 12 ming gektar tekislanib, ekin ekish uchun tayyor holga keltirildi. O'z navbatida ekiladigan mahsulotning sug'orish tizimini yaratish uchun hududdagi Oqtepa suv omboridan hozirgacha 6,5 km masofaga quvur yotqizildi. Bugungi kunda oldimizga maqsad qilganmiz viloyatimizda 55 ming gektardan ortiq yer maydonlarini yangitib o'zlashtirish. Viloyatimizda 2023 yilning o'zida 23 ming gektardan ortiq yer maydonlarini o'zlashtirishga erishdik. Bunun natijasida viloyatimizda 43 ming nafardan ortiq yangi ish o'rinlari yaratildi. To'palang suv ombori orqali aholini toza ichimlik suv bilan ta'minlash maqsadida Termiz shahrigacha 380 kilometrdan ortiq masofaga metal quvurlar tortilishi belgilangan bo'lsa, bugungacha shuning 147 kilometri tortib bo'lindi. 2023 yilning 16-noyabr kuni ushbu loyihaning birinchi bosqichini ishga tushirish marosimida prezidentimiz ramziy tugmani bosib, obi hayot yo'lini ochdi. Mazkur bosqichda suv Sarosiyo, Denov, Sho'rchi va Qumqo'rg'on tumanlariga yetib bordi. Uni xalqimiz ko'p yillab kutdi. Uni qancha orzu qilib kutdi. Loy suvlar ham ichdik biz. To'palang suvini kim o'ylagandiki, Termizga boradi deb. Ayollarimizni, onaxonlarimizni yuzdagi tabassumni ko'rsangiz, sababiki o'yiga suv kirib keldi. Cho'llarga suv bor deb to'palang suvi. Bu hayotda kutilmagan narsa. Prezidentimizga katta rahmat deyman. 2023 yilda Surxondaryoda inson qadri uchun degan ezgu tamoyil asosida mana shunday ulkan ishlar amalga oshirildi. Alpomish dostonidagi obrazlardek qalbi keng, mehnatkash Surxon eli 2024 yilda ham bundan da katta iqtisodiy yutuqlarni qo'lga kiritishga bel bog'lagan.